Rustam Nishonovni davramizga taklif qilamiz. Marhamat. Kim aytibdi gap puldamas, hamma gap pulda. Kim aytibdi gap undamas, hamma gap shunda. O'tmishda qolib ketgan gap, gap pulda emas degan gap. Hozirchi aniq turgan gap, hamma gap pulda. Odamlarda vaqt qolmadi, puldan o'zga dard qolmadi, boshqa aytar gap qolmadi. Hamma gap pulda, hamma gap pulda, hamma gap pulda. O'ylash har kim ixtiyori, hamma gap pulda, hamma gap shunda, hamma gap shunda. Hozirgi kunning shiori, hamma gap pulda. Agar puling cho'ntagingda ko'p bo'lsa, ey chog'liq, bilib qo'yki hurmating ham hozir shunga bog'liq. O'zingsan yigitlar zo'ri, deyishar haqiqiy bo'ri, seniki davralarning to'ri, hamma gap pulda. Ammo yo'qchilik yiqitsa yigit zo'rini, berib qo'ymaydi hech kimsa davra to'rini. Eng yaqinlaring ham bari o'zin tortadilar nari, joningdan o'tar gaplari, hamma gap pulda. Nahot mehr so'lib qoldi, hammasi pul bo'lib qoldi, yo oqibat o'lib qoldi, hamma gap pulda, hamma gap pulda, hamma gap pulda. Ko'z yumib bo'lmas haqiqat, hamma gap pulda, hamma gap shunda, hamma gap shunda. Insonlar shunday bir xilqat, hamma gap pulda. Mayliydi hamma muammo pulda yechilsa, ammo ne dersiz hatto baxt pulga bichilsa. Bir zamonlar sevgi degan tuyg'u bo'lgandi, afsuski endi sevgi ham pulga o'rgandi. Sof tuyg'ular yo'q yurakda, qolib ketdilar ertakda. Hozir muhabbat cho'ntakda, hamma gap pulda. Sevdim deb qasam ichildi, pul bor muammo yechildi, hatto baxt pulga bichildi, hamma gap pulda, hamma gap pulda, hamma gap pulda. Vafo sadoqat sotildi, hamma gap pulda, hamma gap shunda, hamma gap shunda. Sevgi muhabbat yot endi, hamma gap pulda. Uzoqlashib bormoqda insonlar tobora, qara hamma o'zi bilan jim, o'zi ovora. Har kim qaygadir shoshadi, kun kelar bir yondashadi, o'ylanar qanday yashadi, nahot gap pulda. Insonlar kim bo'ldi qoldi, dardlari pul bo'ldi qoldi, bilmas qancha umri qoldi, nahot gap pulda, nahot gap pulda, nahot gap pulda. Ayting gap pulda deganlar, nahot gap pulda, nahot gap pulda, nahot gap pulda. Qavmu qarindosh jigarlar, nahot gap pulda. So'raylik insof og'ayni, shu bugun vaqt to'q og'ayni, yo'qlagin betob onangni, dema gap pulda. Diydorning o'zi bir ne'mat, mehring ulashgin beminnat, insonga inson g'animat, dema gap pulda, dema gap pulda, dema gap pulda. Umr imtihon odamzod, dema gap pulda, dema gap pulda, dema gap pulda. Hazrati inson odamzod, dema gap pulda. Insonga inson g'animat, dema gap pulda. Hazrati inson odamzod, dema gap pulda. Uzoqlashib bormoqda insonlar tobora.